Assalomu alaykum, qizlar. Yana mana bitta pardalarimiz bor bizani. Mana ko'rib olinglar. Mana ko'ringlar pardalarimizni. Mana bu bizani ishchimiz, singlimiz ishlaydilar. Mana pardalarni ko'rib olinglar, mana. Mana ko'ringlar. Mana bunaqalar bor. Xohlasanglar mana bundan bor. Hammasi tikilgan. Однотонный lar bor. Xohlasanglar mana bunaqa yaltiroqlilar bor. Har xilidan bor. Mana buni ko'ringlar, mana. Kelinglar. Telefon nomerimiz 94 642 54 18. Murojaat qilinglar. Nima kerak bo'lsa, yordam berishga harakat qilaman. Mana ko'ringlar, mana. Mana chullarimiz bu. Keyin mana bunaqa chullarimiz bor bizani. Hammasi tayyor, 6 metrdan tikilgan. Mana bularni ko'ringlar, hammasi Turkiyani moli. Dahshat dahshatlari bor. Ko'ringlar. Naryoqda oshxonalarniki. Mana bu bizani ishchi qizlarimiz. Mana ko'ringlar. Qo'limizdan kelgancha yordam qilishga sizlarga harakat qilamiz. Rahmat.